Diqqat! Yurtimiz bo'ylab yana 76 kishida koronavirus aniqlandi. 2020-yil 6-sentyabr soat 23:30 holatiga ko'ra O'zbekistonda koronavirus infeksiyasini qayd etganlar soni 43663 nafarni tashkil etmoqda. Yangi kasallanish holatining 70 nafari Toshkent viloyatida hamda 6 nafari Toshkent shahrida tana harorati ko'tarilganligi bois profilaktika maqsadida hamda koronavirusga chalingan bemorlar bilan muloqotda bo'lganligi sababli namuna olingan fuqarolar orasida aniqlangan. Shu bilan birga bir nafar koronavirusga chalingan bemor Yunusobod tumanida yashagan 68 yoshli A.R. vafot etdi. E'tiborli jihati, bugun Toshkent shahrida 279 nafar, Toshkent viloyatida 91 nafar, Qashqadaryo viloyatida 10 nafar, Samarqand viloyatida 8 nafar, Surxondaryo viloyatida 7 nafar hamda Namangan viloyatida 2 nafar bemor tuzalgan. Shunday qilib yurtimizda 41277 nafar koronavirusga chalingan fuqarolar sog'aygan. Hozirda mamlakatimizda 2038 nafar bemorga shifokorlarimiz tomonidan belgilangan standartlar bo'yicha davo choralari ko'rilmoqda. Sog'liqni saqlash vazirligi. Diqqat! Talabalar uchun shoshilinch e'lon. Xorijiy va nodavlat oliy ta'lim muassasalaridan o'qishini respublika oliy ta'lim muassasalariga ko'chirish uchun ro'yxatdan o'tgan hamda 2020-yil 5-6 sentyabr kunlari uzrli sabablarga ko'ra onlayn test sinovlarida ishtirok eta olmagan talabalar va ularning ota-onalarining ko'plab murojaatlariga asosan ular uchun onlayn test sinovlari o'tkaziladi. Bu haqda Oliy va o'rta maxsus ta'lim vazirligi ma'lum qildi. Onlayn test topshiradigan mazkur talabalar hududiy joylashuv bo'yicha belgilangan joylarda test sinovlarida qatnashishi mumkin. Onlayn testlar 7-sentyabr kuni 10:00 da bo'ladi. Mazkur onlayn testlar o'tkaziladigan joyga soat 9:00 da yetib borishlari lozim. Eslatma: Toshkent shahridagi ushbu toifadagi talabalar Toshkent davlat o'zbek tili va adabiyot universitetiga, Farg'ona viloyatidagi ushbu toifadagi talabalar Farg'ona davlat universitetiga borishlari lozim. Boshqa hududdagi ushbu toifadagi talabalar ruxsatnomasida ko'rsatilgan joylarda ishtirok etishlari lozim. Xorij: Polsha 100 dan ortiq o'z hayoti uchun xavotirda bo'lgan Belarusiya aholisini kutib oldi. Polsha o'z hayoti va sog'lig'i uchun xavotirda bo'lgan 100 dan ortiq Belarusiya aholisini qabul qildi. Bu haqda RIA Novosti Polsha bosh vaziri devoni rahbari Mikhail Dvorchik asoslanib xabar bermoqda. Uning ta'kidlashicha, Polsha bosh vaziri Mateusz Morawiecki Belarusiyada siyosiy faoliyati uchun quvg'in qilinayotgan odamlarni soddalashtirilgan tartibda qabul qilishni buyurgan. Hayoti va sog'lig'idan xavotirda bo'lgan bunday odamlar allaqachon 100 dan oshdi, dedi Dvorchik.